Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli dehqonlar, aziz obunachilar va kanalimizga yangi qo'shilgan dehqon mirishkor aka-ukalar. 2024-yil 14-sentyabr Qashqadaryo viloyatidan azizlar. Qashqadaryo viloyatini Qamashi tumaniga keldik. 1 gektar va 20 sotilik maydonda Turkiya davlatini bir 3 xil, 4 xil pomidorlarni bergan ekanmiz. Ulardan kechik qolganlari hozirgi kunda genetika setis firmasini Yuking nomi bilan Navichok pomidori va Bursa tuxum kompaniyasini BT1019 pomidori haqida qisqacha xulosa video qilamiz. Dehqonimiz o'sha o'tgan yili sizlar ko'rgansizlar videolarda 24 avgustda kelgan ekanmiz. Dilmurod domla Qamashidan. Assalomu alaykum domla. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Sizlar yaxshimi? Charchamasan. Dehqonchiligiga baraka. Umringizga baraka. Oradan mana 1 yil o'tib, yana nasib bo'lib keldi aka. Shunday. Bir xabar olgani, o'tgan yili sizga lajen bergan edik. Lajen va pinbola bergandi hozir. Ikkalasidan shunaqa. Bu yil shu kecha qoldik hozirroq, vaqtida kela olmadik. Pinbola bilan burping pomidorlarimiz uje sotib bo'libsiz. Umidjon qachon kelsa ham baribir tayyorlab qo'yaman deb kechkiroq ham tayyorlab qo'ygan joyim bor edi. Rahmat, aka ekan bu men. Hozir nima pomidorlarimiz bor aka? Hozirgi vaqtda genetikani Yukingidan bor. Bursa tuxumida BT1019 dan bor. Kechkidan, hozir qolgani. Yana ittachilar ham endi yengillashib qolgan, ularda endi hosil tugadi uje. Tashdi tugadi. Hozir faqat genetika Yuking BT1019 dan kechkisi bor. 14-sentyabr holatiga o'zi bu atrofda dehqon akalarimiz bo'lsa, bilasizlar, ancha yengillab qopti bu atrofda pomidorlar. Kechkiga kamroq, asosan ertaki ekansizlar-da. Ha, bizda ob-havo issiq bo'lgani uchun ittachiroq, ittachi bo'lar ko'proq pomidorlar. Bu payt, bu paytgacha uje kamayib ketar ekan ancha. Ha, shunday. Xo'p, aka, bu yilgi pomidorlarimiz haqida qisqacha ma'lumotlar aka. Ha, pomidorlar juda mazasi shirin, rangi chiroyli. Qattiqligi ham yaxshi, qattiq ekan. Eng muhimi hosildorligi yuqori ekan. Shu kerakli mineral, organik o'g'itlarni vaqtida berilsa, ishlov vaqtiga berilsa, dehqonni maqtaydigan darajada pomidor bo'ladi ekan. O'tgan farqli o'roq, bu yil nima yangiliklar bo'ldi aka? Bu yil yetishtirish mobaynida nima ishlovlar, yangiliklar qildingiz? O'tgan yil maslahat berdingiz. Organik o'g'itlardan, gunglardan foydalaning. Bu yil tovuqni gungini sharbat qilib oqizdik. Zo'r bo'lay ekan. Juda kuchli bo'lay ekan tovuqni gungi. Endi oldin ishim tushmagan edi. Amalda sinab ko'rdik. Haqiqatan ham yerni kuchaytirib, oziqalarni yetarli bo'lib, pomidorlari ham chiroyli bo'ladi, katta-katta bo'ladi. Shu pomidorimiz mana shu pomidorimiz hozir mana terim bo'lyapti. Opalarimiz terishyapti. Yuking, birinchi ko'radigan pomidorimiz Yuking. Ha, mana shu Yuking. Nechinchi chislida ekilgan endi bu? Bu mayda 20-chi maylarga tugovda ekilib, 15-chi maydan 20-chi may shu oraliqda ekilgan. Qator orasi 90 qilib ekilgan. Pomidor bilan pomidor orasi 45 40-45 eng uzoq 50 shu oraliqda ekilgan. Orasi uzoqroq bo'lsa, hosildorligi ham, hosili ham katta bo'ladi ekanda. Asosan texnika kuchidan foydalanilgan. Ko'p holatlarda qo'l kuchidan foydalanib dehqonchilik bo'ladi, lekin texnika kuchidan foydalanilsa yaxshi effekt beradi ekan. Men o'zimda ko'p vaqtim bo'lmaydi, o'zim o'qituvchiman. Shu sababli ko'proq texnika kuchidan foydalanib dehqonchilik qilishga harakat qilamiz. Dilmurod domlani bilasizlar, o'tgan yil ham aytganmiz, o'sha ko'p yillardan beri shu Qashqadaryo viloyat Qamashi tumanida o'sha avtodorojniy maktablarda, avtoshkolalarda muallim bo'lib ishlab kelasiz. Hozirda kollejda ekansiz. Ha, hozir yaqinda kollejga ishga o'tdim. Avtomaktablarimiz ham faoliyatiga bo'lib to'xtab, mana shunday
ish davomiy bo'lmaganligi sababli endi kasb hunar maktabiga hozir shu soha bo'yicha o'qituvchimiz, faqat kasb hunar maktabiga ish joyimiz o'zgardi, sohamiz o'zgargan yo'q. Bu qo'shimcha sizga ish daromad. Ha, bu dehqonchilik. Dehqonchilik endi ham hobbi, ham qo'shimcha daromad. Endi o'z aslida o'ylab ko'rsak, ota-bobomiz dehqonchilik bilan chorvachilik ikkalasi bilan shug'ullangan asosan. Endi ota-bobomiz ishini qilayik deb yurib bizda. Nima qilamiz? Barakasini bersin. O'tgan yili siz ko'p dehqonlarimizga maslahat bergan edingiz. Bunaqa arg'ilarni sal chuqurroq olishlikni. Sababi o'sha suv nam uzoq vaqt turishligini. Shunday. Bu yil nima yangiliklar aka? Bu yil ham shu o'tgan yilga ish davom etdi. Bu yil shu tovuqni go'ngini sharbat qilib oqizish qo'shimcha bo'ldi. Undan keyin asosan ko'proq shu nima deydi, texnika kuchidan foydalanish. Oldinlar bunchalik ko'p texnika ishlatmasdik. Texnikani qancha ko'proq ishlatsa, shu mana turpoqlar mayim yumshoq bo'lar ekan, namni yaxshi saqlar ekan mayim turpoqqa. Ko'proq kerakli dorilar ishlatildi bu yil. O'tgan yili ayrim dorilarni foydali deb o'ylaganlarimiz 100% effekt bermagan. Bu yil mana hozirgacha mana yam yashil bo'lib turishiga sabab oziqlantiruvchilar berilgan qo'shimchasiga. Bu hozir nomlar nechinchi terimlar inshaalloh? Bu hozir mana bunda ochamiz. Uch marta terilyapti-da. Lekin bu genetikani bu yukin umuman zo'r pomidor ekan, haqiqatdan ham bozor xohlayapti-da buni. Qarang, bonkaga ham chiroyli chiqadi ekan. Hosildorligi ham ko'p, rangi ham chiroyli. O'zi bu pomidorni bu atrofda ekishadimi? Yo'q, bu atrofda bu yil birinchi o'kib ekib ko'rdik. Samarqandda ko'p ekadi buni. Samarqandda ko'p ekadi. O'tgan yil bozorda ko'rardik bu. Bu nima ekan deb qiziqardik, sizda bildikdagin, sizdan keyin urug'ni borib shuni urug'dan olib ektikda zo'r bo'ldi natijasi, yaxshi. Bozorga borsak, shu pomidorni so'rovchilar ko'pda. Azizlar, agar vaqtinglarni qizg'anmasanglar, inshaalloh video oxirida ertaga 15 sentyabr kuni Qashqadaryo viloyatidagi o'sha katta bozor oti nima edi? Yerqo'rg'on bozori. Qarshi shahri Yerqo'rg'on bozori viloyatdagi eng katta. Qarshi shahridagi o'sha Yerqo'rg'on bozoriga borib, pomidorni sotishgacha bo'lgan jarayonlarini va bozordagi boshqa pomidorlarni narxlari va tuzilishlarini o'sha bozor haqida xudo xolasa video olamiz. Videoni oxirida inshaalloh ko'rasizlar. Va bu yil o'tgan yil buni sifatida ko'rsatganmiz. Qora tarvuzlar ham ekibsizlar. Ha, qora tarvuzim Abdullajon bo'lib ketibdi. Katta-katta 25-30 kilo bo'lib ketibdi. O'sha tarvuzlarni ham buni sifatida inshaalloh video oxirida ko'rsatamiz. Domla, bu ikki taraflama ekilganmi? Ikki taraflama ekilgan. Yuking. Pushtasi necha dedingiz? 90lik. Xuddi paxtada ekilgan. Ikkalasi bir-biriga yotqizilgan. Shuning uchun mana bunday bo'lib qolganda buni orasini ochish mumkin, lekin bir tarafga o'darish qiyin-da. Shuning uchun ham ajralmaydi-da bir-biridan bu. Azizlar, novichok pomidor, cho'zinchoq pomidor. Agar kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, yuking. Mana shu ko'rinishda. Necha gram chiqadi, domla? 250 gramlar chiqadi. Bemalol 300 gram. Siz qotib ketganda mana. O'zi 200 gramgacha 250 gramlar chiqadi menimcha. Hech bo'lmasa 300 gram ham chiqib ketadi ayrimlari. Mana bular qarang. Ayrimlari. Mana ana bu yoqlar. Mana pishmaganlarni qarang. Hali xomlari bular. Mana tagida yashirinayapti-da mana ana. Mana tagida. Mana. Mana. Barakasini bersin. Mana shu holatdagi pomidor azizlar, yuking. Biroz anov kross navimizdan yiriroq bo'lar ekan. Qashqadaryo bozoriga o'zini yeridan chiqib turgan yangilik inshaalloh. Yuking. Qiziq bo'lsa bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Domla, nima ozuqalar berdingiz yana?
Organikdan boshqa? Mineral o'g'itlar ham berdik. Qaysi firmaning o'g'itlari? Navoiy Azotdan. Kaliy berdik. Avvalo birinchi amofos sepib yer tayyorlangan. Qancha sepdingiz gektariga? Gektariga 300 kilo sepdik. Gektariga 100 kilo kaliy to'g'ri keldi. Gul to'kmaslik uchun. 300 kilo, 350 kilo taxminan selitra berildi. Nitrofos berildi 100 kilo. Xullas, pomidorni o'zi holatiga qarab nima berilishi o'zi dehqonlar bilaveradi-da. Nimani xohlayotganini. Lekin gul to'kmaslik uchun kaliy berilishi kerak. Bizning iqlimimiz issiq bo'lganligi uchun kun yaxshi qizigan issiq vaqtlarda gul to'kilib ketish ehtimoli ko'p bo'ladi. Shu sababli biz kaliy albatta beramiz. Suvini-chi necha kunda bir berib turdingiz? Suvini ham buni kuni belgilanmaydi. Mana yerni sharoitiga qarab suv talab qilsa, o'zi pomidor seziladi-ku. Barglari sal qovjiraydi orqaga. Yumilib boshlaydi, qamishga o'xshab. U shu darajaga ham olib bormaslik kerak. Pomidor gulga o'tirib hosil boshlangandan keyin qantar bo'lmaydi. Suvni yaxshilab berish kerak. Suvga qoniqish kerak. Bizda endi oqova suvdan foydalaniladi. 10 avgustgacha suv bo'ladi. Bizda undan keyin suv bo'lmaydi. Paxtaga suv berilmadimi? Paxta uchun to'xtatildimi? Demak, paxtaga kelmasa pomidor uchun suv berilmaydi. O'zimiz imkoniyat qilib suvlaymiz endi. Artizan bag'idagi suv chiqazadigan inshootlardan yog'bay qilib suv bilan suvlaymiz, amallaymiz. Endi suv ichmasa pomidor bo'lmaydi-da. Mana buni endi hosilda mana shunday bo'lishiga sabab suv. Buncha mana yer ko'p ketishi. Mana buni qarang, mana bu taraflar. Mana. Inshaalloh barakasini bersin. Buni hali ancha terasdanmi? Ancha hali yuki bor ekan, xudo xolasa. Mana buni tagini qarang. Hali pishmaganlari bor buni ham. Boya kelibla 19 yeb ko'rdim. Buni yemadim. Juda ham shirin 19 is. Suvli shirin bo'lgan. O'sha go'ngda anaqasi bo'lsa kerak-da. Sharbat shirin qilib yuboradi pomidorni. Men shu yil bildim va yer yoriladi suvlangandan keyin. Shu yoriqlari yopiladi ekan. Go'ng oqib keladi ekan. Namlik ko'tarilib ketmay ekan. Ham go'ngni bag'i sharbati ildizga borgandan keyin qizdirib rivojlanish tezlashadi ekan. Foydasi juda ko'p bo'lar ekan xullas. Go'ngni munchalik deb o'ylamaydim. Mana shular hammasi go'ngni foydasi. Qancha anaqa berdingiz go'ng? Prinsip. 2 kamaz olib keldik. U tomonda, bu tomonda, ikki tomondan suv ichadi. Tepadan bu tomonga qaratib qo'yilgan. Keyin mana bu yerdan bu tomonga qaratib qo'yilgan. Shu ikki tomondan ichadi. Bir-bir oqib oxiriga chiqsa bo'ldi. Sharbat. Agar oxiriga borsa bo'ldi. Shunda yopiladi agar. Chunki g'ing oqib chiqib ketmasi kerak. Yana keyingi suvga bir marta o'zini suvlab, keyingisida yana g'ingni bir sharbat qilib oqitsa, ikki martada ko'zini yopadi. Ildizga yetib boradi, issiqligini ham beradi, oziqani ham yetarlicha beradi, rivojlanishi zo'r yaxshi bo'ladi. Pomidor ko'chatini siz ko'chatchiga berdingiz-a, o'zingiz qilmadingiz. O'zim qilganman. Buni o'zim qilganman. Uni o'zingiz qildingizmi? U it tachinikini bizda it tachiga ko'chat qilish sal qiyinroqda. Yog'ingarchilik ko'p bo'ldi, bu yil ob-havo injiq bo'ldi. Endi hamma dehqonlar ham biladi. Endi yog'ingarchilik ko'p bo'lgandan keyin shunga qarab hasharatlar kasallik ko'p bo'ladi-da. Buni oldini olish uchun harakat qildik, harakat qilib qilganimiz shu bo'ldi. Allohga shukr, yomon emas. Ana labo. Endi bildi hisobidan. Ertakini hisobidan. Harakatdan xayrli bo'lsin labo. Shunday. Endi dehqonga labo kerak ekan. Yangi labo. O'zimizga mos yukni bir kunda yig'ib shu labaga loyiq yukolalayapmiz. Nima ish qila olishimizni birinchi hisob kitob qildik. Biz
Şu bir lobaga loyiq yük tayyorlay olaykanmiz bozorga. Kattasini olsagan bo'laydi, boyagi 2 tonna, 3 tonna yük oladiganlarni. Lekin eng yaxshi shu dehqonga loba ekan. O'zimizda ishlab chiqariladi. Domla, endi 10-19 ni ko'rib qo'yaylik. 10-19 u tarafda turamiz. Domla, bu yerlar 10-19 a? Ha, bu yerlar 10-19. Bo'lsa tuxum 10-19. Bu birinchi yil sizga yangi. Ha, yangi, lekin yaxshi ekan. Xalq shuni xohlayapti, qarang. Rangi ham chiroyli. Uzinchi. Nima deb ular oluvchilar parnikmi deydi? Yo, parnik emas, ochiqdalar. Sentyabr oyiga ochiqdalarda bunaqa pomidor bo'lmaydi-ku deydi. Ishonishmaydi ko'pchilik. Mana azizlar, Ursa tuxum firmasining bitta 10-19 pomidori. Mana xomlari ham bor hali. O, janob. Bu nechta terim bo'ldi, ular? 3 marta terildi-da. Mana qarang. Bu lekin 90-li agatga kichkinadi ular. Buni keyingi yilga kattaroq qilasizda. Bizga shu natija ham yomon emas, sababi bizda issiq bo'ladi, masofa ora uzoq bo'lsa, pomidor ochilib qoladi. Shu bir-birini ustini yopib soya qilish kerak. Soya bo'lsa, o'zini o'zi saqlasa soyada va oqarib qolish bo'lmaydi-da. Yuking bilan ekilgan kuni bitta. Bir kunda izmas ekilganda bir kun yo, 2 kun farq qilishi mumkin. Nechinchi terimlar bu? 3 marta terilgan, endi 4-chi terilishi. Mana sizlar ranglariga baho berasizlar. Mana shu rangni. Mana bo'yayib ko'rdim, tashqarisidan ichkarisi qizil. Mana bitta shonada. Kelyapti, bularni yashga qo'yib qo'yamiz. Hozir kundagi bozordagi narx qanaqa, domla? Bozorda 3,5 ming eng kami, 4 ming 3,5 ming oralig'ida. Viloyat bozorlari arzonroq. Ha. Toshkentga nisbatan. Ha, bizda arzon. Qizil. O'nga nisbatan. Mana sizlar uchun azizlar. O'sha bittaga beraman yana. Qizil ichi. Haligi naqa qattiq pomidor emas. Lajellaga o'xshagan, go'shtli. Ta'mi shirin pomidor. Bitta 10-19. Ko'rib qo'yaylik, domla. Mana shu bitta ikkita oldini ko'rib qo'yaylik, keyin ketamiz. Qanaqayam yukini ham aralashib qolibdi bu yerga. Ha, bitta yarim adashib ikilib ketgan bo'lishi mumkin orasiga. Endi yukinimiz. Mana. Bir-biridan ajratib olish sal qiyroqda bir-biriga. Qo'shilib qolgan. Mashallah. Mana. Mana qarang, hali xomlari ham bilmam pishib ulgurarda bular ham. Ulgurar xudo xolasa. Kun ancha salqin tashlab qoldi. Sizlar. Inshaalloh kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana shu pomidorlarimiz. Ekranda nomerlarim bor. Murojaat qilishlaringiz mumkin. Domla, upakovka bo'lish jarayonlarini bir ko'rib qo'yaylik. Aha, xo'p, xo'p. Ke. Durmotaga o'lingizmi, bu yoqqa? Ke, oting o'zingni tanishtir o'lim. Yaxshi, mana bu qo'lim. Oting nima? Murodali. Kim? Murodali. Murodali.
نمرات کیم اول سه خاله پامید اوله زور این ده یخش ما خارج این ده کت سوم دیگه من لابو بار میشه اوریان دیم آره که این دم انا خیلی کورس تلی داملا بو یوکی نه ها یوکی نه من تیار بگم من ابو بونو سات هستم ها ساتش که تیار بله خولت گزل رین لریم یخشه بنا این ده اپاکوف که جره یانده چون چوزنچه خولت ده بالغ سوزید کنده یقب تورلاب تیرلنسه دقیقتن تورتت ده آلو چلا دیم نمگه بنده بالغ سوزید کنگه اوشه ایده سوالم بیرش بلا ده تایلری هم برخل میبنه؟ برخل برخل ها میده هست اجره لیم چکل منه منه میده هست میده هست میده هست شو بو رز میده لگیز شو اونه که حالی اینه اخلن میده یا اخلش بزده یوخ بون نرخه برخل موشه دومالا بنا؟ سهل بلند را قم بدهی من 200-300 بلند کتا ده با ها بونه مجازه کپ راخ چونکی حاضرچه بازارده وزیست آه اونان تو قص آل اشخالت ازلر مخابر قوی ازلر دامله اینده انا قیمت کور قویلی تاروز اشخم کت من خوره تاروز ازدار اوت که ایلی هم کورست که هم اوش تاروز دو اروغه بویل مش تاروز دار شونه که یری بابده خورت محلی تاروز دار اوش اوت که ایلی تاروز اروغه هم اشه دامنه شونه اوزن اروغه ها اوزدن آلیب اکسی بلو را ده بنا بلو را ده اوزدن آب اکلی ده من ویرده ایکتا بار اگم بر برگه میگم آچ قیر آگم ده یا آچ میخواری آچ میخواری آچ میخواری آنه تاروز حقیقی اوزموزی میسنی خورا تاروز ده خوز آچم قیر آنه من خرن پیم بولیم باره چی ده منه آه بو قطار ده باره گنده آنه منه تاروز ماشاءالله این گرمه بیش 30 کلن چقصه گره وانو کتارشم خیلی نراخ شکلنه منه از دار این گرمه بیش 30 کلن دیدیم اش تاروز انا اونس چی؟ با اوندنم کت تر آمون اینم منه اوه عبدالله جان دیگه باید عبدالله جان که تو اتری مشنی هم داده من از میر برو دار من شیه که سوله گنده کار این دامنه اغلی زه؟ ها اغلم من شیه گید سولش که یاردم برگنه ها یاردم خیلی من شیه گید اتسی گید دامنه بر ایلتو ماس خسام کب سالی مخلیس لرمزه آنا قلی گیده، گواخلی گیده کلا سیلگه، ایکی می یکیرمه بشین چیلگه بابا اوزیزدن چخده منش تروز اروغدن بر یارم کلا برسیز آلو کیگن دیخ خالرگه کلینت لرمزگه یکیرمه دانه یکیرمه دانه دن برسم سیز حقی زیدو اخلی سیب بل فقط ینگیلدن کین یانور فیبرالوی لار بیرم من یانور یا فیبرالوی شغل آلخ ده سبب بونو حال بو قشته استعمال کل ندیگم تاروز ده بونو حاضر یا اون کن یا یگر مکن نه یا برایدن کین ارغون آلا دیگم مست یا بلا ما چونچو وقت دیمه چی بگنم
Şu yanvar fevral oylar alınadı. Şu vaxt yiyiladigan tarvuzda urug'un bo'ldi sizga men beraman. Mijozlaringizga, klientlarga, obunachilarimizga, podpischiklarga 20 dona 20 dona berasiz. Mana shu tarvuzni xudo xolasa urug'idan, domladan inshaalloh nasib qilsa kutib qolamiz va har yili o'zi mijozlarimga shu chaylalarni yoniga ekib qo'yishga bonus sifatida beramiz. Tovon, tarvuz, endi o'sha Yevropaning tarvuzlaridan beramizda, ola tarvuzlaridan. Lekin mahalliy tarvuzlarimiz yaxshilari yo'q, kam. Shuning uchun nasib bo'lsa 1.5 kilo bersiz, inshaalloh shu ko'p sonli muxlislarimizga kelganlarida 20 dona, 20 dona shu chaylalariga, uylariga ekib qo'ysa xudo xolasa haqiqiy duo qilishadi. Shunday bo'la qishda yaxshi tarvuzlar qish uchun. Bu tarvuzlar tugab ketgandan keyin ham so'rab keldi. Mart, aprel oylari ham so'rab keldi. Bir dona tarvuz kerak deb o'zimiz yeyishga olib qo'yganlarimizdan berdik. Rosa xursand bo'ldim. Uzoq joylardan, Navoiylardan so'radi bu tarvuz urug'ini. O'tgan yili ko'rgan ekan video roligini. Navoiydan bir kishi so'radi. Sizdan telefon nomerim olgan ekan. Shu qora tarvuz urug'idan deb. Endi urug' oz qoldi. O'zi bu yil ham oz ekkanmiz, shu borini ekkanmiz. So'rovchilar ko'p urug'da. Keyin tarvuzni ham so'rovchilar ko'p. Urug' olamiz deb qoldirgan tarvuzlarimizni ham tarvuzni berganmiz. Shuning uchun urug' kamroq bo'lib qoldi. U odamga bera olmadim. Lekin bu yil astoydil shu urug' olmasam bo'lmaydi. Urug'i kamayib ketyapti. Shuning uchun kam ekildi-da. Mahalliy o'zimizni mesni navlar kamayib ketyapti. Inshaalloh shu bilan ozroq ko'paytirib olishga sabab chop qolsak, xursandmiz. Domla sog' bo'ling. Rahmat sizga. Dehqonchiligingizga baraka bersin. Inshaalloh keyingi yillarga ham kelib ko'rishlik nasib qilsin. Shunday bo'lsin. Ertaga 15-sentyabr kuni ozonda xudo xolasa birga o'sha Qarshi shahardagi katta Yerqo'rg'on bozoriga. Yerqo'rg'on bozoriga borib, inshaalloh bozordan ham bugungi tergan boyagi pomidorlarimizni bozordagi sotilish holatini va o'sha Yerqo'rg'on bozoridagi boshqa pomidor narxlari bilan bir kichkina video qilib beramiz obunachilarimizga. Sog' bo'ling domlar, rahmat kattakon e'tibor uchun. Hammaga rahmat. Azizlar, kuzatishda davom etasizlar. Kech bo'lib qoldi, shom bo'lib qoldi. Inshaalloh ertaga ertalab Dehqon bozoriga borib, kichikroq video qilib berishga harakat qilamiz. Biz bilan birga qoling azizlar. Salomat bo'ling. Thank you.